Assalomu alaykum, hurmatli tornado muxlislari. Bugun mana, xudo xohlasa, bitta taniqli insonimizga дробовик qilib beryapmiz. Hakimjon aka o'zlariga. O'zim kelib olib ketyapman, xudo O'zlari. xohlasa, номер один tornado. Shuncha ishlatib ko'rdik. Дробовик larni номер один shu yerda bo'lgan. Xudo xohlasa, mana o'zimiz yuklab, alyumin отмотка li oldi yarim kilovatlikni olib ketyapmiz. 2 400 000 deyishuvdi. Ancha o'tib berishdi. Bizni nomimizdan chiqsa yana o'tib berishadi. Aytib qo'yavering qanchaga berganingiz. 2 200 mingga qilib berdik Hakimjon akamga. Hakimjon aka, mayli aka, siz nomingizda birinchi kelgan 10 ta klientimiz, yo'q, 10 ta emas, 20 tasiga 2 200 mingdan qilib beramiz aka. Поддержка ni bosinglar endi, xudo xohlasa, bizni nomimizdan chiqsalar 2 200 dan qilib berishadi. Bo'ldi. Nomerlarni qoldirib qo'ying. Undan tashqari bularda boshqa apparaturalar ham o'zi tanishtiring endi. Xo'p, bizda obunachilarimiz kulcha vositalarimiz bor, bag'da мешалка larimiz bor, tarozilarimiz, tuyoq tozalaydiganlar, 3 faza дробилка larimiz ham bor. Tarozilarimiz bor, bag'da bitta mashinamiz доставка ga chiqib ketyapti, xudo xohlasa. Bag'da Hakimjon akam o'zlari baylayaptilar. O'zlariga xarid qildilar. Bag'da granula apparatlarimiz, bag'da дробилка larni tayyorlanish jarayonida. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Eng arzon narxlarda o'zimizda, xudo xohlasa. Nimaga arzon degan bo'lsalaring, o'zimizda вальцовка bukilgan stanoklarimiz, bag'da esa lazer stanoklarimiz bor. Aloqaga chiqasizlar, uylarga xohlasalar olib borib yetkazib ishlatib ko'rsatib beramiz, xohlasalar Hakimjon akamga o'xshab o'zlaring kelib olib ketishlaring ham mumkin. Hakimjon aka, ma'qul keldimi axir дробилка aka? O'shaning uchun olib ketilyapti bizdan. Biz turidan ishlatib ko'rganmiz. Uyimizda bor qolgan дробилка lar. Qolgan obunachilar ham bosib yuboradigan joyi. Har xil dam bor. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Bag'da taqdir akamiz o'zlari. Rahmat, sog' bo'linglar.